Assalomu alaykum, Ildar onlayn aviakassasidan. Mana Sankt-Peterburg Dushanbega Уральская liniya reyslarimiz ketyapti. Odam ketish ko'paygan. Akalar, mana bunaqa встречный lekin qo'ymaydi. Bagajni o'zida ketaverasizlar. 23 kilo bagaj, 10 kilo ручной. Ildar Airlines aviakassasi, адрес улица Dybenko, дом 27, korpus 1 da joylashgan. Biz akalarimiz mana bunaqa, lekin aeroport pul koda qilsa bo'ladi. Abdusamad aka, bu yoqqa o'ting. Mana. Akalar, Ildar Airlines aviakassasi mana doimiy xizmatda. Akalar, загран pasportlaringizni проверка qildirmoqchi bo'lsalaringiz, Ildar Airlines aviakassasi 700 rubldan проверка qilib beradi. Bir kunni o'zida. Ya'ni запрет или запрет emaslik haqida. Bemalol Ildar Airlines aviakassasiga murojaat qilaveringizlar. Biz shu yerda aeroport pul quvvat tinch, hammasi yaxshi. Kirishda проверка bor, ehtiyot bo'lasizlar.